Assalomu alaykum, avtoshaharliklar, Jiguli ishqbozlari bormi, xudo xolisa, hamyon bob Moskvich tupuliga holati yaxshi, mazza qilib minasizlar o'rtoqlar, mana sotilyapti ekan aka, Xorazmdan obunachingizman, xudo xolisa, deb aytdilar o'rtoqlar, xorazmliklarga mana avtoshahar vodiydan alangalik salom. Sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Boshlaymiz o'rtoqlar, ma'lumotlarni ketdik. Lekin ovolinglar, xudo xolisa hamyonbob mazaq munosabatlar xarakteristikasini eshitsanglar, xudo xolisa mana ishqbozib qoldik. Ketdik. Vazn 011-1980-yil deb aytayapti egalari. Motori o'sha 11 o'zini motori aka. Yaqinda remont bo'ldi, olib ketgandan ham chiqibdi mana qaranglar. 5 tali korobka dedilar. Mos xadoylarda ishi yo'q. Yangi akkumulyator, yangi stator, 4 ta baloni ham yangi. 80 talik temir gaz baloni bor. GBga ham ruxsati bor aka deb aytayaptilar. Dokumentida muammo yo'q, o'zimni nomimda xolisa aformit qilib oladi yoki xolisa generalni qo'l oladi deb aytayaptilar. Salonlari o'sha radni o'zini holatcha, rasxoti yo'q salonida ham. Kolonka, magnitofon, polik, chexol hammasi bor. Xudo xolisa oladi, minadi deyaptilar. Xorazm viloyati Gurlan tumanida turibdi. Pulini eshitib, tezlik gazni so'rasizlar. Aka 16 million kelishtirib beraman, xudo xolisa. Olsin, mazza qilib minishaversin deb aytayaptilar. Aka bo'lishini aytingsam, bo'lishi 15 million bersin, ana minib ketsin deb aytayaptilar o'rtoqlar. 16 million kam bor deb turib, xullas 15 ga sotaman deyaptilar. Video past telefon raqam, shu nomerda Telegram ham bor. Mana telefon qilinglar yoki chetdagilar bo'lsa Telegram orqali ham. Tarsetda buni pulini sanab olib qo'yinglar, xudo xolisa. Mana tayyoram. Sizlarda ham sotiladigan mashina texnikalar bo'lsa, tepada raqam murojaat qilasizlar. Ancha odam sotdi, ishini bitirib bozorga borib o'tirmaysiz. Inshaalloh nasib, xudo xolisa. Ovolinglar. Sotilib ketmasdan kimga VAZ-2101 bo'lsa, ana hamyon bo'lib, mana tayyor sotilyapti. Gazni bosib olasizlar, ko'rishguncha.